12 mashinamizga пропан qo'yib berdik. 65 talik silindr balon bilan аккуратный qilib, mana bagaji ham anchagina katta joy qolgan. Oldi qismiga original jihozlarda установка qilib berganmiz. Xo'sh, блок управления si bas Avansi 32 ga 4 Yevropa gazniki. Форсунка Nord итальянский Royal форсунка. Reduktorimiz итальянский Nordic reduktorlar bilan Fagomet italyan shlanglarni аккуратный qilib joylab berdik. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilib kelishingiz mumkin. Bu mashinamizga общий original jihozlar bilan, dokumentlar bilan 4 million 800 ming so'mga qo'yib berdik. Bu hozirgi 31 iyuldagi narx navosi. Narxlar o'ynab ko'tarilib, pasayib turadi.